Hammaga salom obunachilar, ya'ni do'stlar, va men bugun выживание qilaman va o'zim emas, mening do'stim va akam bo'lgan Ayko bilan. Ayko, chiqa qoling. Va u bilan tez tez video olib turaman. Uning ismi Shake. Chiq, Shake. Bor qarang. Hozir biz bir chiroyli выживание qilib va qishloq topishga harakat qilamiz. Bu video qismli bo'lishi mumkin. Anig'ini bilmayman. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Yana videoni oxirigacha ko'rishni unutmang. Versiyasi mana. Xursand bo'lgan bo'lar edim. Kommentariyaga challengelar va fikrlaringizni yozib qoldiring. Hammasini o'qib bajarishga harakat qilaman. Men tosh qazish uchun joy qo'ydim. Bor aka, oldinda, oldinda. Va men toshni topdim nihoyat. Alko, Ho, ko'rsatdim. a? Tosh. Kon bor aka oldinda. A? Kon. Men ko'mir topdim. Men tosh qazyapman. Sana versta kesileyim. Esa bo'g'amanmi? Ikkitasi. Ayko? Alko. Yanında tish chiqishi mazami? Azul. Ayko. Ha, maneka fakir. Maneka, men fakir yasaydim. O'tgan qismda Qanaqa qism? Bu meni ilk videoyim bo'lsa. Ono. Bu kanalda men ilk marta turibman. Shuning uchun kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Men xursand bo'laman shunda. Ayko, hozir qanday o'tamiz mana bu yerdan? Men qanday o'taman? Men o'zim sizlarni o'tkazib. Ko'tarasizmi? Ha. Ko'taring. Ko'taring. Ko'tara olmadingiz-ku. Yo'q-ku mana bu yer. Qaysi hozir ochildi? Yo'q. Qon jinnilar. Tish chiqsa mashqanim. Deyman, agar yo'qman hozir. Zulmatda o'tiringlar. Sizlarga hukm. Ha, jinnilar janjalga tushib. Ima. I. Nima chiqib ketdingiz? Kiring qaytib. Kiring. Kirdingizmi? Bu arazlar chiqib ketdilar shekilli, Shavkat. Ha, mening yana bir do'stim bor. Ismi Elgo. Vo, kirdingiz qaytib. Salom Elko. obunachilar. Hozir u yonimda o'tiribdi. Salom obunachilar. Bu videoga like bosing. Chunki Ayko nima qilyapsiz? Aytgancha mening do'stim Aykoning ham YouTube kanallari yaqinda ochildi. Unga ham obuna bo'lib qoling. Bo'lib qo'ying. Silkani Telegram silkani nasira qoldiraman. Menimcha bu Kommentariyada. yerda yurish bo'lyapti. Jahon urushi 2003. 1004. Texnologiya. Iltimos urushmanglar. Videoni rasvo qildim. Qayerga ketyapti? O'zi bu videodagi maqsad nima edi? Qishloq topish. Yoki uy qurish. Albatta fikrlaringizni yozib qoldiring. Challengelarni ham yozib qoldiring. Biz o'sha challengelarni bajarishga harakat qilamiz. Va videolarga Agar biz albatta- birinchi qishloq topsak, ikkinchi qismdagi maqsadimiz bu uy qurish bo'ladi. Agar qishloq topa olmay birinchi uy qursak, qishloq topish bo'ladi maqsadimiz. Нет, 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 нет. Qishloq emas. Birinchi kuchayib olinglar. Va keyin qishloq topgandan keyin uy emas, imperiya qurish kerak, imperiya. Imperiya. Imperiya.com. Mening o'zimning imperiyam ham bor, ikkita. Uni qurish juda ham qiyin bo'ldi. Boshqa Va kartalar. Men rosa ko'p temir topdim. Va 24, 25, 26, 27, 28, O'rnimga 29, gapirishing shart emas. 30, 31. 31 ta temir men ketib aytdim oldingdagi. Alko albatta juda ham boy. Ye, temirga. Ye, yo, ye. Agar Tun like tushyapti. Topor berina. Ayko, Ayko toparim uxlatgan Ayko. Mana ekan. Ha, shu. Shaka. Oling. Manda versa qayda? Ha, topib o'zimda ekan. Makanka. Men yana bitta pechka yasadim. Mana aka, pechkadan xohlagancha foydalanaveringlar. Uchta yasaymi? Hammaga alohida bo'ladi. Qo'lim tekisligini ko'rasizlar? Ey, aka, kurkes tashlang. Ayko. Ay. Men temir eritib aytdim. Ayko. Kurkekara Ayko. Alko, bizni shaxsiy kartalarimiz haqida ham aytdingizmi? Ha, tashlang. Ha, aytdim. Agar u kartalarni ham ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling, videoga esa like bosing. Va bizning Har bitta pechkada 10 tadan ko'mir bor, temir bor. Kimdir ovqat mo'mosini olib qilish kerak. Men temir topdim, ya'ni руда. Ovqat mo'mosini olib qilaman. Temir degan noming bor, g'ururing baroring bor. Ma, Ayko руда olmasın haqlaman. Nima bo'ldimi? Haqlaman. Xafa bo'lmang. Man rejalarni bilib beraman. Shaka Hop. daraxt chopadi. Руда. Ha, bo'pti. Lekin daraxt man ham chopyaptim. Nega men qilayotgan ishlarni aynan shaka qilish kerak? Men to'g'ri topdim, Mayko. O'ltirdim ham. O'ltirdim. Temir. Nihoyat. Ko'ndirma. Man ustida turgan pechka meniki. Qo'yganlardan shu to'g'risizlar. Men tom topib oldim. Jin ursin. Keka. Olsun. Endi xayr senga kirkagan. Biz hali ko'p video chiqarishga va'da beramiz agar videoga like bosib obuna bo'lsangiz. Bu kanalning oxirigacha birga bo'lishini xohlayman. Lekin birga Ustiga bo'la yetsa olmasligimiz ham mumkin. Yustiga yetsa biz har xil modlar va Yustiga menga hali ancha bor. Shuning uchun 5 da menga 20 ta. bo'laveradi bu 20 ta. Alkol lava. Hop, baqiravermang. Yasamanman. Ayko, nima qilyapsiz? Ovqat mo'mosini olib Alkol qilaman. bilan alkol mushuk qilaman. Esingizmi? Yaqinda Elkoni ham adashtirib qo'ysan. Adashtira olmaydi. Oltin? Ketibdimi oldinga? Siz Qayerdasan? nima deb o'ylaysiz? Ko'ngildan teshib yurgan. Ayko, Men mol topdim. Ayko, siz nima deb o'ylaysiz? Yotoq yasash shartmikin? O'zim tugimda Albatta lava. shart. Aka, sizga bir iltimosi borda. Ayting. Ovqatlarni pishirib qo'ying. Unga sira qo'y ham topishga harakat qiling. Va men 3 ta qo'y topdim. Ah! Dunyo portlatib yuborganday baqirasizlar. Tezroq bu yerdan ketish kerak. Ey, salom alaykum. Максимальный. To'g'ri aka. Qaqa, ey. Qaqa, men seni Quyoq yeyman. rasmini chizish kerak bu yerda. Qishloq. Qishloq esa zo'r joylarda paydo bo'ladi. Bunday iflos joylarda emas. Biz Kambag'almiz. Alkohol Ey, tug'ib kimni yer. qorni och, menda ovqat yo'q. Nesiba yo'qot. Nesiba yo'qot. Alkohol. Ha, Tezroq keling. Man qo'y topdim uchta. Man hozir bitta yotoq O'shani yasab keling. Ha? Oldimga. Yomon yordam. Sindirib keldim ularni. Aka, ovqat kerakmi? Uxlatib keling. Hozir shart emas. Uxlatib keling o'shalarni. Ey, zombi ko'rgandek bo'ldim. Mana konda yurish kerak hamma. Yurarmiz, biror kun biz ham. Haq qilgan, haq qilgan bo'lsa. Menga ayndamni kerak ekan. Qaytasiz, Ayko? Ovqatdan bering. Ayko, Ovqat menga tushing a pastga. Pishirganmisiz? Yo'q, pishirishga ulgurmadim. Bir rahmat. Shakar qayerda? Konda alla na. Hozir ko'proq chiqaman. Mana bitta divan bor. O'zim tarafga keling a, hozir tepaga chiqaman. Voy, zombilar chiqishdan boshlab Ko'rdingizmi? va kirib ber. U juda ham yomon. Kurashlarmi? Yordam kerakmi? Bom. Bom bom deydi. Yomon portladi va Bizga bloklar o'zi kerak edi. Aka, Zombi. Ey, o'zim tarafga keling a, maza qo'yapti man Timurga. Hozir boramiz. Ketdi Ayko. Ma muncha omadliman ya laptopda. Paki. Buni fakel bor tushaylik. Alko versak qayerda edi? Qo's Verstak menda. Qo'yib turing. Ketdi, xavfsizroq joyga tushaylik. Pastga tushing. Janingiz agar ko'proq bo'lsa, sakrayvering. Qanaqa yerdan? O'zim tarafga. Mana ekanman. Yo'q, yaqinlashasizlar. Yaqinlashasizlar. Ketdi bu yoqqa. Bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa ekan. Siz qayerdasiz, Shaka? Ey, yer tagidan qaziymiz, ketdi. O'zim tarafdan qaziyni. Bitta turing. To'la qizmana, o'zim tarafdan. Nimaga? Chuqurlik ekan. Yozuvingiz ko'rinmayapti. Men Hozir. ko'ryapman, pastga qarang, pastga, pastga. Endi qaziyvering. O'zim tarafda. Mana ekan, mana. O'sha xavfsiz. Olib keting. Xavfsiz tarafda turib. Ha, men yiqildim. Ah, yaqinda o'laman. Mana shu tarafda. Mana shu tarafdami? Ular ham. Tushing, tushing. Alko. Mana, mana, mana. Sizda ovqat bormi? Silinmashadi shiqillayapti. Aka, hamma ovqatingizni bering menga go'shtni. Menga qonim och. Qovuraman. Qonim och, menga ovqat beringlar. Hurmatli Alkoning obunachilari, sizlarga bir savolim bor. Artefakt va Hacker deganlar obuna bo'lsin. Kayzo va Bahuz deganlar like bo'lsin. Keyingi videoda aniqlaymiz. Qaysi bloger ko'proq bloger? Like obuna yozgan ekan. Bu yerda yana kimni kanali bor? Fikrlaringizni yozib qoldiring. Alko, tezroq keling. Redstone topdim. Hamma yonimga kelsin. Qonim och. Videoni tugatishimiz kerak. Videoni tugatishimiz kerak. Alko, To'g'richi? Alko. Alko. Kelinglar. Kimda temir bor? Shuni aytavringlar. Menda bor. Menda ham bor. Ayko, Alko, men yonimga kelinglar. Videoni tugatishimiz kerak. O'zingiz tugataylik. Xullas, hammaga xayr, obunachilar. Ayko keldi. Va men esa to'xtanglar, shu yerga turinglar, xayrlashib olaylik. To'xtang. Men urmanglar, iltimos, jonim kam. Hammaga xayr, obunachilar, sizlar bilan Ayko va uning do'stlari bo'ldi.